Boshladik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala khayril Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sallallohu alayhi vasallam. Muhtaram hojilar, hojiakalar, xo'jayalar, Alloh taolo Madina-i Sharifda qilgan barcha ibodatlarimizni Alloh dargohida qabul aylasin. Amin. Yana safarimizni davom ettirgan holda inshaalloh Makka-i Mukarramaga yo'l olyapmiz. Birinchi hozir miqotda to'xtaymiz-da. Miqotda albatta umrani niyat qilib, undan keyin yana yo'limizni davom ettiramiz. Miqotda to'xtaganimizda albatta 2 rakat nafl namoz o'qib, umrani niyat qilib, namozdan keyin Allohdan so'rab, niyatimiz ham xolis bo'lishligi kerak bo'ladi-da. Alloh taolo seni roziligi uchun umrani niyat qildim. Menga bu qiladigan umramni albatta oson qilgan, yengil qilgan va umramni mendan dargohingga qabul aylagin deb niyat qilib, yana safarda davom ettiramiz inshaalloh. Undan keyin Makka shahriga yetib borganimizda iftorlik vaqti bo'ladi. Biz nima qilamiz endi? Miqotdan iftorligimizni olamizda. Undan keyin agar iftorlik vaqti yo'lda to'g'ri kelsa, biz yo'lda iftorligimizni qilib olamiz va yana Makka shahriga yo'l olamiz. Makkaga borganimizdan keyin albatta yana mehmonxonaga joylashib, undan keyin umrani masalasini yana bir qator sizlarga aytamizda. Albatta birinchi navbatda inshaalloh juma namozigacha nima qilishimiz kerak? Umra qilib olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qiladiki, Baqara surasining 196-oyatida Astagfirullah va atimul hajja val umrata lillahi. Ya'ni ey banda